ikki narsaga shu inson to'ymaydi. Ilmga to'ymaydi, boylikka to'ymaydi. Ilmga to'ymaslik afzallik so'radi. Hisoblanadi. Juda kuchli gap, o'yinda har kim qabul qila olmaydi. Bu dunyoga ko'p insonlarga o'lgani keladilar. Ayrim insonlargina yaratgan. Yaratuvchi bo'lishimizga harakat qilishimiz kerak. Seneki aytadi. Seneki aytadiki, men insonlarni telba va ahmoq deb bilaman. Nima uchun unday deysiz? Ular 30-40 yilga plan tuzishadi. Nimasi yomon? Bu ahmoqlikdan boshqa nima gap? Ertasiga xo'jayin bo'lmagan inson qanday qilib 30 yilga plan tuzishi mumkin? Mana bu shunimiz bor. Ehsonga har kuni bitta ovqat olib beramiz. Beradi. Bir yilda 3 marta to'g'ri. Shu ham adabiyotga qiziqar ekan, ha? Adabiyotga qiziqadi. Hozir kitob o'qiydi. Ahmad Donish aytadi. Olimlar xuddi oqqushga o'xshaydilar. Ular ko'pincha qora qushlar atrofida paydo bo'ladilar. Qora qushlar ularni ko'pincha o'ldiradilar. Lekin oq qushlar yana paydo bo'laveradilar. Nima uchun deysa, ular qora qushlarning qanchalar qoraliklarini anglantirish uchun. Ilmni tarqatavering. Hatto eshitmasalar ham. Nima uchun deyilsa, qattiq yomg'ir yog'gandan keyin hatto marmarning ham usti ho'l bo'ladi. Braziliyada bir kitob o'qigan mahbusga 3 kunga qamoq muddati kamaytirilgan. Hozirda bizda ham qonunda ko'rib chiqilyapti. Agar shu amalda qo'yilsa, bu juda ajoyib natijaga beriladi. Nima uchun? Suxamlinskiy degan domla o'tgan. Men dedi jinoyat bo'lgan xonadonlarni tekshirdim. 48 ta xonadonga kirib chiqdim. Bor yo'g'i 39 dagina kitob topdim. Lekin uylarda kutubxona bo'lgan xonadonda bir dona ham jinoyat bo'lganini ko'rmadim. Sitseron aytadi. Agar uyingizga qalb baxshida etmoqchi bo'lsangiz, uyingizga albatta kutubxona baxshida eting. Ajoyib. Yevreylar nima uchun dunyoni boshqaradi? Bir kun menga bir ustoz kelib gapirdi. Nima uchun ular dunyoni boshqaradi bilasizmi dedi. 8 milliard aholi. Haqiqatan ular boshqaradi. Nima uchun? Ular farzandlari to'polon qilganlarida uylaridagi kutubxonaga qamab qo'yar ekanlar. Men keyin o'ylab qoldim. Bu o'zbek olami tugul dunyo olami farzandlari qaysi xonaga qamaydi? Yana Yaponlarning ajoyib bir maqoli bor. 1 yillikka reja tuzsangiz, guruching. 10 yillikka reja tuzsangiz, daraxt ek. Agar bir umrlik reja tuzsangiz, ajoyib farzandingizni tarbiya qiling. Yana Ahmad Donish aytadi. Yo'q, Ahmad Donish aytadi. Agar sizning farzandingiz sizdan pulning o'rniga maslahat so'rasa, siz farzandlaringizni ajoyib tarbiya qilibsiz. Bundan muhim narsa yo'q. Sarvar olam aytadilar. Otaning abadiy sadaqasi yaxshi tarbiya qilingan farzand. Kitobsiz hech iloji yo'q. Salom.